Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan yana O'zbek tili kanali. Bugungi video roligimizda biz sizlarga Fransiya futbol olamining eng yosh va eng mahoratli futbolchilaridan biri bo'lgan Kylian Mbappe haqida ma'lumot berib o'tamiz. U 1998-yil 20-dekabrda Fransiyaning Bondi shahrida tug'ilgan. Bo'yi 178 sm. Fransiya futbol olamining eng yosh va eng omadli futbolchilaridan biri hisoblanadi. 17 yoshida u Fransiya chempioni bo'lgan va ko'pgina mashhur klublar sotib olish ishqida bo'lgan. Uning futbolga bo'lgan qiziqishi otasidan o'tgan. Uning otasi o'z shahrining futbol komandasiga murabbiylik qilgan. Avvaliga uning otasi o'zi tayyorlagan va keyinroq u orzu qilgan futbol akademiyasiga topshirgan. Kylian uchun futbol hayotda asosiy rol o'ynagan. Va mashg'ulot maydonlarining uzoqligiga qaramasdan uni otasi olib borib qo'ygan. 13 yoshidan u juda ham talantli o'yinchi bo'lgan va unga Real jamoasidan taklif ham tushgan. Lekin otasi taklifni rad etishni maslahat beradi va 15 yoshida Monako futbol klubida to'p sura boshlaydi. U futbol o'ynashdan umuman charchamaydi. Maydonga tushgani bilan uning o'yinga bo'lgan chanqoqligi va tezligi ko'pgina murabbiylar e'tiborini o'ziga jalb etgan. U har doim raqib darvozasiga hal qiluvchi gollarni kiritgan. U bir sezonda 26 ta gol kiritgan. Chempionlar ligasidan keyin u juda ham katta mashhurlikka erishgan. U hattoki o'z zamonasining eng mashhur darvozaboni bo'lgan Buffon darvozasiga ham 6 ta gol kiritgan va dunyoning eng yosh bombardirlarini ikkinchi o'riniga ham qo'ygan. Jurnalistlar esa kunma-kun porlayotgan bu yulduz bilan uchrashish uchun uni izlay boshlagan. U yoshligida Barselona klubi o'yinchisi bo'lgan Lionel Messi o'yinlarini sevib tomosha qilgan. PSG klubida u 29-raqamda o'ynaydi va uning maoshi bir yilga 17,5 million evroni tashkil etadi. U avvaliga Parijdagi mehmonxonalardan birida yashagan va bir muddatdan so'ng o'ziga juda ham shinam bo'lgan uy sotib oladi. Mbappe Monako jamoasida o'ynagan vaqtlarida uni mashinasi bo'lmagan va do'stlaridan uni jamoaga olib borib qo'yishini so'ragan. PSG'ga kelgandan so'ng u o'zini birinchi mashinasi bo'lgan Audi Q3 ni 35 ming dollarga sotib oladi va ikkinchi mashinasi esa Ferrari California T uni 250 ming dollarga sotib olgan. Va hozirgi kunda so'nggi mashinasi Range Rover'ni 50 ming dollarga xarid qilgan. U hozirgi kunda 2017-yilda Fransiya go'zali bo'lgan Alisa Ailes bilan ishqiy munosabatda bo'lib kelmoqda. Uning transferlik narxi esa 200 million evroni tashkil etadi. Azizlar, shu bilan bugungi video roligimizga ham yakun yasaymiz. Hamisha Allohning panohida bo'ling. Kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Eng qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda.